Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi darsimizda 2 ta ro'mol va 1 metr atlasdan kelin qizlarimiz uchun ko'ylak va lozim tikamiz. Avval ko'ylagimizni kaketkasini bichib olamiz. Mana shu chizgan chizig'imizdan pastga 2,5-2,7 cm tushirib belgi qo'yib olamiz. Va shu joydan 2 cm zamuq uchun alohida chizib olamiz. Shu chizgan chizig'imizdan 6,5 cm belgilab turib bo'ynini tutashtirib olamiz. Yelka kengligini 12 cm qilib belgilab, chizgan chizig'imizdan 3 cm pastga tushirib, tutashtirib chizib olamiz. Bo'yin chizig'idan pastga 19 cm belgilaymiz. Qo'ltiq o'yindisini 18,5 cm qilib o'zimizni razmerimiz bo'yicha tikamiz. Endi hamma o'zini razmeriga qarab turib belgilaydi. Endi shu joyimizni chizib olib, teng ikkiga bo'lamiz shu chizig'imizni. Va mana shu chizig'imizdan tevaga 1,5-2 cm ko'tarib o'rtadan tutashtirib chizib olamiz. Endi kaketkamizni oldi qismini pichamiz. Oldini 6,5 cm qilib ochib, yelkasini 12 cm belgilaymiz. Oldini xohlagancha ochishimiz mumkin. Men 15 cm qilib belgiladim. Va shu joydan chak haqiga qoldirib to'g'ri chiziq chizib olamiz va yelkadan 4 cm tushirib yelkamizni birlashtirib chizib olamiz. Endi ko'hri balandligi 22 cm edi. Hozir shu joydan 22-23 cm qilib o'lchaymiz. Va tikkanimizda ko'hridan 1 cm balandda turadi. Shu yerimizni ham to'g'ri chizig'i bilan chizib olib, ikkiga bo'lamiz. Qo'ltiq o'yindisi 18,5. Shu joyni mana birlashtirib chizib olamiz. 3 cm tevaga ko'tarib turib, o'rtaga keltirib, birlashtirib chizamiz. Materialimiz sitilib ketadigan material bo'lgani uchun mana shu joyini oldini ochiqligini qiymay turamiz. Avval enini 4 cm qilib flizerin yopishtirib olamiz. Va enini 5 cm qilib turib yana bitta aptochka olamiz. Chunki mana shu ko'ynagimizga yopishtirgan flizerin ko'rinmasligi uchun aptochkani sal enliroq qilamiz. Va mana shu orqa tarafga zamok qo'yish uchun
Şu yerga ham filizirin yapıştırıp overlock qilib zamok qo'yib olamiz. Materialni kassoy qilib tayyorlab oldim. Va yana bir qator tayyorlaymiz. Endi ko'hrak aylanasi 82 cm. Shu tevadan 28-29 cm tushirib, aylantirib belgi qo'yib olamiz. Va uzunligini o'lchab, belgilarni qo'yib, qiyib olamiz. Endi ko'hrak aylanasini 4 santimetrga bo'lib, 2,5-3 santimetr kenglik haqiga qo'shamiz. Mana shu etagimizni oldidan 1 santimetr olib tashladim. Videoga tushmay qopti bu yer. Hozir qo'ltiq o'yinchisini chiqaramiz. Shu joyda 2 santimetr qilib belgilab ustiga qo'yib turib, yelkadan 18,5 qilib tushirib, qo'ltig'ini o'yib olamiz.